Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun GeoGebra dasturini qo'llash bo'yicha keyingi videomizni taqdim qilamiz. Bugungi videoda CAS muhiti, ya'ni Computer Algebra System muhitida ishlashni o'rganamiz. CAS muhiti mana shunday ko'rinishda chiqadi va bugun yuqoridagi instrumentlar nimani anglatishi va qanday qo'llash haqida sizlar bilan tanishib o'tamiz. Ko'pchiligimiz GeoGebra dasturining ayrim funksiyalaridan foydalangan, lekin 90-95% ga yaqin odamlar mana shu muhitda, ya'ni foydalanuvchilar shu muhitda ishlatishni umuman bilmaydi yoki umuman muhit borligini ham bilmaydi. Keling, bu muhitda ishlashning imkoniyatlari haqida bugun gaplashib ko'ramiz. Xo'p. Birinchisi hisoblash. Masalan hisoblash. 13 plus 17 hisoblash. 30 degan javobni mana qabul qildi. 2 plus 3 taqsim 4. Hisoblash. Hatto kasrlarni qo'shib ham ayirib beradi. Minus 1 taqsim 2 bilan ko'paytirilgan 5 ga aytaylik. Bizga hisoblab beradi. Bu tayyor kalkulyator hisobida ham ketadi. Agar sizda kelayotgan ifodalaringizni matematik ko'rinishda ifodalashni bilmasangiz yo topa olmayotgan bo'lsangiz, sizda yordamchi klaviatura mavjud har doim. Mana bu yerda kvadratni, bitta xohlagan darajani, ildizni, modulosda, kasr ko'rinishda ko'rsatish mumkin. Funksiyalarni berishingiz mumkin bo'ladi, matnda yozishingiz mumkin bo'lgan narsalar va yana qo'shimcha buyruqlar ham turibdi. Bu klaviatura doim sizga yordamga tayyor bo'ladi. Hatto qavslarni qo'yib beradi, tengsizliklar, tenglamalar va hokazogacha ishlaydi. Hop, 3x minus 6 katta 0 dan. Hop, bu yerda hisoblashni bermadi. Tengsizlik ko'rinishda, hop, mayli. Navbatda sonli ifodalarni o'zida ko'ramiz. Keyingisi, mana bu tugmani bossangiz o'chiradi. Ya'ni o'chirib tozalab beradi obyektlarni. Endi o'nli kasr ko'rinishida yoz deyapti. Mana bu buyruq. Aytaylik 1 taqsim 3 ga qo'shamiz taqsim 5 dan. Mana bu buyruq sizga taxriban o'nli kasr ko'rinishda beradi. Virguldan keyin nechta son berilishini siz sozlamalardan uni o'zingizga qulay tarzda qilib olishingiz mumkin. Virguldan keyin 4 ta son ko'rinishda aniqligida, virguldan keyin bitta son ko'rinishda. Ya'ni mana bu yaxlatlash tugmasi bo'ladi. Mana ildiz ostida 5 ni taxriban hisoblab ber degan nimani berdim. Buyruqda bu hisoblab berdi mana. Taxriban 2,124 ga teng. Ya'ni dastlabki o'zi sozlamalarda virguldan keyin, ya'ni yuzlargacha bo'yicha aniqlikda yaxlitlab beradi dasturda o'zi. Hop. Kiritishni mahkamlash tugmasi ham mavjud. Ya'ni mana shu narsalarni belgilatib, shu yerda buni ustida mahkamlab qo'yish tugmasi ham mana bilan bo'ladi. Endi keyingisi ko'paytuvchiga ajratish. Kanonik yoyilmasi deb biz bilamiz sonlarni. Kanonik yoyilmasi ayniqsa ekublarni topishda juda ham qo'l keladi. Keling, biror bir sonda ko'paytuvchiga ajratishni ko'rib chiqamiz. Masalan, 180 sonini. Mana. Ya'ni tub ko'paytuvchilarga ajratib beradi.
Tub ko'paytiruvchilarga ajratib berish albatta buni ekupini topishda sonlarni umummaxraj topishda va hokazo amallarda kerak bo'ladi. Bo'luvchilar soni va hokazo. Masalan, 36 ni olib turib, tezda sizga topib beradi. Siz bemalol bundan instrumentdan foydalanib turib ekupni topishingiz ham bo'ladi. O'chirdik, mana yana tozalab oldik. Endi keyingisi yoyilma instrumenti. Yoyilma instrumenti masalan 3x minus 4 shuni yozib turib yoyilmani bossangiz sizga ochib beradi bunimiz. Imkoniyati juda ham kattaki, hatto masalan 5-darajani yoyilmasi, undan ham kattalar yoyilmasini dastur o'zi ko'rsatib beradi sizda. Boshqacharoq bo'lishi ham mumkin. Yana ham qiyinroq olib ko'rishimiz mumkin. Aytaylik 12-darajasini yoyilmasi. Mana 12-darajani yoyilmasini ham mana shu tarzda ko'rsatib beryapti. Hop. Uchirdik. Keyingi buyruq o'rniga qo'yish deyapti. Masalan, y teng x kvadrat minus 4x masalan minus 5 funksiya. Hop, shunda o'rniga qo'yamiz. X o'rniga necha qo'yasan deyapti. Masalan 3 qo'yib ko'ramiz. 4 qo'yib ko'ramiz. X o'rniga 4 qo'yib ko'ryapti. Y teng x kvadrat minus 4x minus 5 deb turib, o'rniga qo'yish tugmasini yoz. O'rniga qo'y. X o'rniga buni qo'y, y o'rniga buni qo'y. Hop. X o'rniga aytaylik 4 qo'yib ko'raylik, y 2 qo'yib ko'raylik. Bu faqatgina o'rniga qo'yib turib hisoblab ko'rsatib beryapti. O'zi aslida bu buyruqda ifodada yozganingizdan keyin o'rniga qo'yish tugmasini bosib turib, yani qaysiga nimani qo'yasiz deb belgilasangiz, o'sha sonni qiymatini topib beradi. Yana bir marta gapirib ko'ramiz. Hop, y teng x kvadrat minus 4x minus 5. O'rniga qo'yishda x teng 4 qo'yapmiz. Buni qiymatini hisoblab berish kerak edi. Hop, mayli. Keyingi instrumentimizni ko'ramiz. Biz nimanidir noto'g'ri tepayotgan bo'lishimiz mumkin bu yerda. Bu buyruqda o'zi aslida shu ifodani berganingizdan keyin ifodani o'rniga qo'yib, qiymatini o'sha harfni qo'yib turib, sizga hisoblab chiqarib beradi dedi. X o'rniga qo'yib, masalan, 4. Faqatgina o'rniga qo'yib qo'yapti, xolos hisoblab berish kerak edi. Bizga hisoblashi ham bo'ladi, pastda buni javobi ham chiqadi. Hop. Endi x teng tugmasi sonli yechimi.
Ya'ni bizda tenglamalarda yo boshqa ko'rinishdagi ifodalarda bizga ishlab berishi mumkin bo'ladi. Masalan, x kvadrat minus 4x minus 5 teng 0. Shu yerda x tengni bossangiz tenglamani javoblarini chiqarib beradi. Hatto bu tenglamani ham yechib berar ekan. Bu instrument x teng bu tenglamani yechib beradi. Endi agar tenglamani yechimlari butun sondan iborat bo'lmasa, irratsional ko'rinishda bo'lsa, bizga taqriban ham berishi mumkin. Yoki aniq ko'rinishda olmoqchi bo'lsangiz, mana x tengni berasiz. Taqriban ko'rinishda olmoqchi bo'lsangiz, mana bunda. Yana qaytarib o'taman, taqriban qolishda sozlamalarda bu virguldan keyin ikkita xona yana ko'rinishda beradi. Xo'p. Demak, tozaladik. Yana boshqatdan. Endi hosila olish instrumenti biror bir funksiyani yozib ko'ramiz. Masalan, 2x da 4-darajasi. Hop. X da 4-darajasi. Minus 3x kvadrat. Minus 3x kvadrat. Plus 5x. Masalan, minus 7. Shuni hosilasini olib bersak, sizga tayyor hosilani ham hisoblab beradi. Demak, bu muhit deyarli algebraga bog'liq bo'lgan barcha amallarni hisoblaydigan kalkulyator muhiti hisoblanadi. Hop, oxirgisi integral olish, ya'ni boshlang'ich funksiya olish instrumenti. Tushunamiz. Aytaylik, sinus 3x dan bizga integral olib bersin. Demak, bitta bu ko'paytma ko'rinishida deb olyapti. Biz buni qavs ichida olamiz. E'tibor bersangiz, sinus 3x da u sinus 3 ko'paytirilgan x deb qabul qilyapti. Mana e'tibor beringlar, bunisi ter etganlaringda. Nimaga ikkalasi farq qilyapti? Sinusda ichidagi ifoda 3x edi. Bu yerda sinus 3 soni va ko'paytirilgan x deb qabul qilyapti. O'shaning uchun buyruq berayotganlaringda kompyuterda algebra sistemini informatik tilda yozish kerak bo'ladi. Shu narsalarga ehtiyot bo'lsalaring bo'ldi. Hop, imkoniyat juda katta. Bu dasturda bu muhitidan deyarli hech kim foydalanmagan. Mobil qurilma dasturlarining ichida kompyuter algebra sistemda ya'ni shunga o'ziga bag'ishlangan alohida bitta ilova bor. Bu ilovani ko'rib chiqsalaring bo'ladi. Ya'ni imенно mana shu amallarni bajarishda alohida dastur qilib yaratgan mobil ilovasida. Kompyuter ilovasida esa dasturda ichida mana bu o'zida turadi. Perspektivalar tanlab CAS muhitini, ya'ni kompyuter algebra sistemini tanlasangiz o'zi chiqadi. Bugungi dars uchun rahmat, sog' bo'ling.